Tarixçilər Xulafay Raşidinin 5-cisi deyə bilən zat Umar ibn Abdulaziz rəziyallahu anhu yaş olan vaxtlarda bir mərtə cemaat namazından qalıb getədilər. Bu haqqında şunlar dedilər. Umarın cemaat namazından qalıb getkəndən xəbər tapkən ustazı ona cemaatdan qalıb getişinə nə səbəb oldu? Deyə soradı. Xizmətçi saçını tarayotgan idi. Namazga təkbir etilgəndə tarashını tugatdı. Yetib bara almadım dedi. Umar ibn Abdulaziz namozga ikkinchi marta kech qolmasligi uchun u kishi juda ham yaxshi ko'rgan sochini tak-tugidan qirdirib oldirib tashlagan ekan. Tarbiyani qarang. Mana shunday tarbiyani ko'rganligi uchun ular eng ulug' martabadagi zot bo'lishgan. Shunaqangi saltanat egasi, shunaqangi siyosat egasi bo'lishganki, hattoki ularni 5-chi xalifa deb bilishgan, yer yuzini qaytadan xayru barakaga to'ldirishgan, saodat asriga qaytargandek bo'lgan. 2 yilgina taxtda o'tirganlar xalos. Ana o'sha yoshliklarda berilgan go'zal tarbiyaning natijasi. Alloh subhanahu va taolo farzandlarimizni to'g'ri tarbiya qilishni, farzandlarimizning tarbiyasida xatolar qilib qo'yib, ularni o'zimiz uchun ham, jamiyatimiz uchun ham zararli qilib qo'yishni mana shunday amaldan o'zi asrasin.